Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari hamda bizni kuzatib borguvchilar. Agar kanalimizda birinchilardan bo'lsangiz, obuna bo'lishni hamda videolarimiz keng tarqalishi uchun bittagina like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Makiyaj va tarkibida kimyoviy moddalar bo'lgan kosmetik vositalardan charchagan yuz terisi vaqti-vaqti bilan dam olib turishi kerak bo'ladi. Uy sharoitida tabiiy mahsulotlardan tayyorlash mumkin bo'lgan niqoblar teri salomatligi uchun juda foydali hisoblanadi. Kosmetologlar ham uy sharoitida tayyorlanadigan yuz terisi uchun niqoblar kosmetika va salon muolajalaridan qolishmasligi, hatto ba'zan ulardan ham yaxshiroq deb hisoblashadi. Ko'plab niqoblar tomonidan eng mashhur va sevimlilaridan biri bu xamir turishli niqob. Xamir turish vitaminlarga, mikro va makroelementlarga, organik kislotalarga va lipidlarga juda boy. Niqob har qanday teriga mos keladi, ammo terining elastikligi, quruqlik va suvsizlanish holatlarida, husnbuzarlar, komedonlar borligida butunlay sehrli ta'sir ko'rsatadi. Bu niqobni tayyorlash uchun 10 gram xamir turishni kefir yoki yogurt bilan aralashtiring. Niqobni yuzingizga surting va 20 daqiqa ushlab turing. Keyin iliq suv bilan chayib tashlang. Shuni eslatib o'tish joizki, teringizni niqobni yuvmaguningizcha hech qachon tabassum qilmang. Yuzning barcha mushaklari butunlay harakatsiz bo'lishi kerak. Aks holda siz ajinlaringizni yana ham chuqurlashtirib qo'yishingiz mumkin. Yaxshisi yotib dam oling. Bu niqob birinchi martadayoq chuqur tozalashni ta'minlaydi. Bundan tashqari u muammoli terining holatini yaxshilaydi, yallig'lanishni quritadi, teshiklarni kichraytiradi, qarish jarayonlarini sekinlashtiradi, kollagen sintezini kuchaytiradi va ajinlarni yumshatadi. Berayotgan ma'lumotlarimiz sizga manzur bo'lsa, biz bilan qoling. Fikrlar, takliflar va savollaringiz bo'lsa, kommentariyda yozib qoldirishni unutmang.